Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, salomatmisizlar? Biz, xudo xohlasa, mana yangi videoga keldik jamoamiz bilan, nasib bo'lsa, bomba bo'ladi. Kutib turingizlar, hali qaynoqlari oldinda va Nasib bomba bo'ladi buyog'i. Portlatamiz. Sizlarga havasim ketadi-da meni. Bittalangda 25 Ultra Samsung, bittalangda iPhone 16. Men bechoram telefonim sinib, mana история ham ololmayapman, lentaga ham qo'yolmayapman, hech nima qilolmayapman. Bunday bitta telefon olib bersalar, nima qiladi ikkovlaring? Qanaqa telefon olish kerak? 17 Pro Max olib bera olasizlarmi? 17, aha. 17 olib beramiz, mayli, sharti bor, Laziz. Nima sharti? Sharti mana shu videomiz, mana bugun 11 iyun, soat 19:00. Ha? 3 kun davomida 1,5 million ko'rishlar bo'lsin. 100 ming layk bo'lsin. 100 ming layk bo'lsin ana. Bo'ldi. Tohir, yarmini qo'shasizmi? Bo'ldi, gap, men mana javob. Bo'ldi mana. O'g'irlash bo'lmayaptimi? Yo'q, yo'q, Javob mana shu videomiz bo'lsin. Rast Og'alar, bo'lsin, ana shu kuni bo'lgan gaplaringga kuni javob. Javob. Akalar, bosingizlar. 1 million просмотр, 100 ming layk bo'lsin. Qani gapiga turalaman ikkovi. 1,5 million Bosingizlar просмотр. qani, 1,5 million просмотр, 100 ming layk. Hech nima emas sizlar uchun. Bosamiz, og'alar. Iltimos, bitta kambag'al Bo'pti, bitta iPhone'li bo'lib qoladi. Bosamiz, akalar. Bosamiz. Duo qilaman.